Assalomu alaykum hurmatli mijozlar. Sizlarga mana navbatdagi o'tganimizni yoqib ishlash jarayonini yoqib tekshirib ko'rsatib berdik klientlarga. Xudo xohlasa ma'qul keldi hammasi. Agar kimgadir mana shunaqa xizmatga kerak bo'lsa, gaz jo'shalarga, dachalarga, shaharlarda, uylarga, o'zidan zaminlarga bo'lsa, qo'llarga bo'lsa, shunaqa hamma kimgadir kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Mana shunaqa qilib chiroyli qilib qurib, bu cho'rnovoy holatda bizda agnipornilarni ham mana chaqlab ishlov berganmizda, buni fasad qismi hali bo'lmagan. Xudo xohlasa, agar shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa sizlarga, agar sizlarga mana shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol quyidagi telefon nomerlariga murojaat qilishingiz mumkin. E'tiboringizni so'rayman.